Salom berdim. Dilda xolis amal-la sahar turdim. Yaxshimisiz, yaxshilar, deb hol so'rdim. Yog'du sochib turgan misli oy ko'rdim. Erta tongdan salom berdim, yaxshilar. Yurtimizning osmonlari bahavo. Osmonida esar hurli sarin sabo. Madhiyamiz yangrar bo'lib kuy navo. Erta tongdan salom berdim, yaxshilar. Qashqadaryo qirlarini ko'ringiz. Adir so'qmoq bog'in sayr qilingiz. Tinch elatda davr davron suringiz. Erta tongdan salom berdim, yaxshilar. Gullardan-da nozik ekan qalbingiz. Ulug' bo'lsin hur elimda qadringiz. As-sobir ham sinamoqda sabringiz. Erta tongdan salom berdim, yaxshilar. Qalbingiz pok bo'lsin toki bir umr. Dilda ishonch bo'lsin, vijdon va g'urur. Tomirlarda qaynab tursin or shuur. Erta tongdan salom berdim, yaxshilar. Bu hur qalblar g'amlarga yo'l bermasin. Ezgu dillar tubanlikka bormasin. G'animlarim sira holim so'rmasin. Erta tongdan salom berdim, yaxshilar. Ortimga men aslo hech ham chekinmam. Faqat olg'a, kelajakka intilgam. Peshonada ne bo'lsa ham ko'rurman. Erta tongdan salom berdim, yaxshilar. Erta tongdan salom berdim, yaxshilar. Muallif Akromjon Ali. Videomontajda Oygul Ashurova.